assalomu alaykum aziz yurtdoshlar qadrli muxlislar barchalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz xayrli kun tilaymiz bizlarni kayfiyatimiz zo'r xudo xohlasa konsertimizni birinchi ikkinchi kunlarini chiroyli fayzli qilib zo'r qilib o'tkazib oldik albatta muxlislarimiz bilan birgalikda bir bugun xudo e, 3-chi kuni mani hozirgi murojaatim yurtimizdan tashqarida yurgan e, musofirchilikda yurgan yurtdoshlarimiz muxlislarimiz uchun bo'ladi ya'ni sizlar ham bugun konsertni jonli efirda jonli tarzda ko'rishlaringiz mumkin uning uchun itv platformasini yuklab olasiz registratsiya qilasiz soat toshkent vaqti bilan 19:00 dan boshlab e, konsert dasturimizni ko'rishni boshlaysiz xudo xohlasa ya'ni e, va yana youtube kanalida rizanova kanalida va o'zimni shaxsiy dilmurod sultanov youtube kanalim orqali ham pryamoy efir qilinadi bugun soat 19:00 da jonli efirda Müsaferçilik dairə mütəxəssislərimizlə də həm görüşəmsiz, xodaha qədər. Sağ olunlar.